keldingizmi? Rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, ukam. Ish nima bo'ldi? Ha, siz aytgan joyga bordim. Anaqa opajon, menga oshxonada ozgina qarash boring. Bo'pti. Ishlaring yaxshimi? Rahmat aka. Ovqatingni harakatini qilaver. Akani otashga eslatib qo'ydingizmi? Ha, Otabekgami? Eslatib qo'yaman. Opajon, menga oshxonada ozgina qarash boring. Yaxshi. Assalomu alaykum aka. Ha, ukam. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, rahmat. Ana unga pul berib olish kerak ekan. Qaysinga? Opajon, qarab boring. Hozir. Ha, Botirgami? Ha, bo'pti, yur uydan beraman. Yur. Ani kelin jinnimi? Nimaga? Qachon qarasa, ukangiz muhim gap gapiraman desa, olib chiqib ketaveradi meni. Nimaga kulasiz? Nimasi kulgili? Muhim gap bo'lsa, men ham eshitaman deyman. Ana bo'lsa, hammasini buzadi. Aslida-chi, sen ahmoqsan. Nima? Qara. Ukamni aqli yetgan narsaga meni aqlim yetmabdi. Aslida men sengacha farosatni o'rgatsam bo'lar ekan. Ukam bu borada mendan ancha aqlli ekan. Choyi zahringizga iching. Rahmat. Befarosat. Farosatli kishi so'zdan oldin anglaydi.